bismillahi rohmanir rohiym amri g'oyibning ma'lumi bu yerda farroya firruning amri g'oyibining ma'lumini bu uchinchi shaxsga buyruq fe'li degani yoningizda turmagan balki majlisdan tashqaridagi kirsin e'tiborgin o'qigin o'qisin chiqib ketsin degi ya'ni uchinchi shaxsga buyruq fe'li buni litadrib ursin ursinlar mana shu holatda

aslida qanday bo'lgan pastga yozay liyo drib bo'lgan liyo rib bo'lgan demak liyo dripg solishtirsak liyafero nima bo'ladi liyaf rir bo'ladi liyaf rir bo'ladi qolgan hammasini ham mana shu ri tuslaymiz liri bo'lgan mana bu liyadribu bo'lgan litadriba litadriba litadrib bo'lgan li bo'lgani li -rib, li nadrib bo'lgan demak li liadrib liyafri bo'lgan ekan tushunarlia bu yerda biz qoidani bilamiz R ni harakatini f ga beramiz chunki f harakati yo'q f aytadi ey r, harakatingni menga ber menda nima harakatim yo'q deydi shunda nima bo'ladi Li liafir bo'ladi li ya fir liyafirr bo'ladi mana mana ikkita r sukun. nima qilamiz tilga og'ir rni bittasini olib tashla olmaymiz. chunki ikkalovi ham bir xil bir biridan xafa bo'ladi ikkinchisiga ya'ni biriga ham harakat bera olmaymiz xafa bo'lib qoladi nega bunga harakat berdingiz, menga bermadingiz deydi majbur mahzurat qoidasiga binoan ikkinchi rga fatha beramiz nega yuqoridagi idg'om qoidasiga muvofiq keltirishimiz uchun fath beramiz nega fath beramiz fath harakat harakatlarning eng yengili bo'lgani uchun ana endi shartiy dvo vujudgi keldi liyaferro bo'ladi bo'ldi yuqorida amir va muzoriy mana shu o'tgan qoidalarni yaxshilab o'zlashtirib olgan bo'lsak bo'ldi bu yerda masalan qoidani o'tmasak ham o'zingiz bilib ketaverasiz nu lekin baribir biz o'tib ketaveramiz liyaferroni hopifofu

uni o'tganmiz baribir shunday bo'lsa ham muallif yana aytib beryaptilar birinchi amal bilan ushbu to'rt siyg'aning avvaliga lomil jozimani mahsurani keltirgandan keyin olinadi ya'ni birinchi amal lni mana bu yafiru tafirru afirru nafiruga kasrali lomni keltiramiz deyaptilar amir g'oyib yasashimiz uchun keyin nima qilamiz avvalgi amalning bayoni shuki bu to'rt siyg'aning oxiriga qaraymiz mana bularning oxiriga qaraymiz zamba ekan ko'ramizki oxirlar mudg'om idg'omli ekan idg'omli ekan mana rlar idg'omli ekan bas uni o'z holiga qo'yamiz tegmaymiz Zammadan fathaga o'tamiz hmm? mana bu zammalarni fatha qilib chiqamiz shunda bolad nima bo'ladi bo'ladi. bo'ldi Zammadan fathaga o'tamiz zero fatha harakatlarning ichida yengilroq edi. edibo'ldi bo'ldi Bo'ldi. bundan qutildik. to'g'rimi mana bu siy'asidan qutuldik bir ikki uch to'rt beshtasidan bir ikki uch to'rttasidan ekan to'rttasidan qutildik qoidasini bildik natijasi mana ya'ni kasra lomni keltirdik oxiriga qarasak idg'om ekan zammali ekan zammadan fathaga o'tamiz nega fatha harakatlarni yengil bo'lgani uchun yafirroni yafirronidan yafirruni yafirunadantafironi tafirroniydan muzori g'oyibi malum fe'llaridan birinchi amal bilan olinadi birinchi amal nima lomi jozimay mahsuran ushbu uch fe'lning avvaliga keltirgandan keyin birinchi amal bilan olinadi kasrali lomni keltiramiz deyaptilar ho'p birinchi amal izohi oxirlaridagi erobiy nunni hazf qildik mana mana bu nunlarni olib tashlaymiz mana bu nunlarni olib tashlaymiz bo'ldi bo'ldi bu oson ekan lafrirnani yafrirna fe'li muzoriy g'oyibi ma'lumdan oldik birinchi amal bilan ushbu siyg'ani avvaliga lomi jozi mahsurani keltirgandan keyin mana bu kasar ilomni keltiramiz ya'ni ushbu siyg'aning oxiriga qaradik ko'rdikki oxiridagi nun nuni jam muannas nuni zamir ekan jam muzakkardagi vou zamirga o'xshash ekan uni o'z holiga qo'yamiz nima qoidaga binoan zamirlar o'zgarmaydi va nima bo'lmaydi ularning harakatlari ham boshqacha bo'lmaydi ya'ni bu nunni olib tashlasak bilolmaymiz ma'no berishni shunda liai bo'ladi buni o'tdik litafrir bo'lgan yanayam sinchiklab aytib beryaptilar bo'lgan to'g'rimi li masalan liyaf firro aslida liyafrir nega aslida liyafrir bo'lgan yuqorida aytdim darsning kirishida liyadrib litadrib shunga solishtiryaptilar ushbu to'rt siada birinchi roning harakatini moqbiga berdik mana bu r ni harakatini f ga berib chiqamiz r ni harakatini f ga berib chiqamiz hammasiga oldingi harfga berdik chunki u harakat talab edi yuqorida aytdim f aytadiki mening harakatim yo'q ey r harakatingni bu yoqqa ber deydi sodda qilib aytsak ho'p shunda nima bo'ladi ro o'rtasida ijtimoiy sokinang hosil bo'ladi ya'ni ikkita roning tepasi sukun bo'lib qoladi iltiqoyi sokinangdan qutulish uchun bir jinsdan bo'lgan ikki harfning birini hazf qilish kerak bu o'rinda hazil durust emas zero yuqoridagi birinchi kirishda aytdimku ana shu qoidani aytib beryaptilar ijhafu kalima ijhafu kalifi nima edi o'zi turish kerak bo'lgan harfni olib tashlash ikkita rdan birini olib tashlay olmaymiz xafa bo'ladi unga harakat ham bermaymiz a zero tarjih bila muroji sababsiz bir narsani ikkinchisidan ortiq ko'rish a ikkalovi ham xafa bo'lib qoladi biriga harakat bersak ijtimoiy sokinaydan sokinay bilan so'zlamoq maholdir ya'ni endi baribir biz qutulishimiz kerakku majburmiz biriga sovg'a berib biriga harakat beramizda abdororotu tubihul mahzurot qoidasiga ko'ra ikkinchi roga fatha beramiz chunki fatha harakatlar ichida yengilrog'idir li nafir ro li afir ro li tafir ro liyafir ro bo'lib nima qoida vujudga keldi sharti idg'om vujudga keldi sharti idg'om sharti idg'om qoidasi nima edi bir kalimada ikki harf bir jinsdan bo'lib avvalgisi sokin sukunli bo'lsa ikkinchisi harakatli bo'lsa avvalgisini ikkinchisiga kirgizish mana shu id'om bir harfni ikkinchi harfga kirgizish sharti id'om qoidasi shunday edi birinchi roni ikkinchi roga id'om qildik linafirro liafirro bo'ldi istasak id'omni yechgandan keyin o'z holiga linafri liafri litafri yafrir deymiz bu holati ham bor ekan asad <lifirra> asad u reni tepasida zamma bo'ladi vavni tepasida zamma bo'lmaydi xato tushib qolibdi mana bunday bo'ladi asad itoasidao ushbu uch sig'ada birinchi harfning harakatini moqabliga berdik mana bu r ni harakatlarini f ga berdik deyaptilar chunki u harakat talab edi shartiy idg'on vujudga keladi bo'lib ketdi bu buyog'ini tuslab ketaveramiz birinchi roni ikkinchi roga idg'om qilamiz litafirro liyafirru liyafirro bo'lib ketadi o'z aslida qoladi o'tgan qoidaga binoan nuni takidi hafifani sokinli nunni oxiriga keltirib bu ta'kidlash liyafirron albatta albatta qochsin linafirron qochsinn litafirron li yafirrun bo'ladi hmm? mana bu yerda sukun bo'ladi Li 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 firron, nafirron, afirron, tafirron, li liafirronfonifirronifirrun bo'ladi ya'ni bir erkak kishi albatta qochsin biz qochaylik albatta men qochay ko'p erkaklar qochsin bir ayol qochsin deb aytamiz nu takida saqila bilan tashvidli nun bilan liafirronna liyafrirnonani itai litafirronni oxirigacha liyafirronna linafirronna deymiz bular bizga unaqa muhim emas bu kam keladi juda ham ho'p mana bu yerdabo'ldi qoidagi yuqoridagi qoidani yaxshilab o'zlashtirib olgan bo'lsak bu yog'i bizga qiyin emas faqat bu videoni ko'proq ko'rish kerak qoidalarini kitoblarga qarash kerak ya'ni kitobiga qarash kerak va jadval qilib yozib chiqish kerak yaxshilab o'zlashtirib olish kerak lina aslida qanday bo'lgan linafrir bo'lgan linaf rir bo'lgan o'zi aslida liyodrib linadrib edi rni harakatini f ga berdik ikkita r bir biriga sukun bo'lib qoldi ana endi rga harakat beramiz fatha shunda shartiy don vujudga keladi ro bo'ladi astiga qarasak ana endi astiga qaramasdan yasamoqchi bo'lsak o'zidan muzoriy fe'lidan o'zidan yasamoqchi bo'lsak yafirru edi to'g'rimi ana endi bunga nima qilamiz kasrali lom olib kelamiz li yafirru bo'ladi li yafirru liya firru bo'ladi oxiridagi harfga qaradik idg'om ekan bo'ldi idg'omdan fathaga o'tamiz fatha eng yengil harakat bo'lgani uchun liya firro bo'ladi bo'ldi bunaqa yassak ham yasasak ham bo'ladi unaqa yasasak ham bo'ladi bugungi darsim shundan iborat shuni yaxshilab o'zlashtirib olamiz vallohu alamu